assalomu <Sess> alaykum ibrat farzandlari loyihasida vetnam tili darslari hamda bu men sarbinos <Sess> sizlar bilan vetnam tili darslarimizni davom ettiramiz bugungi darsimiz vetnam tilida bu nima deya savol <Sess> berishni o'rganamiz har doimgidek darslarimizni dialogdan boshlasak juli hamda haning dialogidan bu yerda gapimizga kontekst berilgan ya'ni juli devordagi suratga qarab haga savol bermoqda ha e de la ay azizim ha bu kim bo ming de. bu meni dadam Konki. kela ke meko fa hom bu chi bu seni oying to'g'rimi shunaqami seni oyingmi i do la me ming ha u meni oyim me ko che va dep kuo kon di ko fayla emcha. ko hom seni onang juda ham yosh hamda go'zal ekan buchi bu seni ukang to'g'rimi fay m chay mingde ha to'g'ri bu meni ukam Xo'p, endi dialogimiz asosida yangi so'zlarni ko'rib chiqsak Dayla, mana bu ay kim kela anavi i bu ha degan ma'noda ishlatiladi ya'ni bu norasmiy uslubda agar siz rasmiy suhbatda yoki rasmiy uslubda ha demoqchi bo'lsangiz fay yokida vn so'zlaridan foydalansangiz bo'ladi che yosh deb chiroyli kua juda hamda fay ha to'g'ri ma'nosida ishlatilinadi endi mavzumizni grammatika qismiga o'tadigan bo'lsak bu bo, iy iy bu vetnam tilida judayam mashhur so'z hisoblanadi agar siz vyetnamda haqiqiy vetnamlardek talaffuz qilishni haqiqiy vetnamlardek so'zlashni xohlasangiz iy so'zini albatta bilishingiz talab qilinadi iy bu sarlavha yoki ismdan keyin qo'yiladigan so'z ya'ni siz kimgadir murojaat qilayotganda yoki kimnidir chaqirishda işte, yumshoqroq do'stona yoki yanada yaqinroq his tuyg'ularingizni ifodalagan holatda chaqirsangiz i qo'shimchasini qo'shib chaqirishingiz mumkin ya'ni birovni qo'pol tarzda chaqirmaslikni anglatadi bu ism orqali ya'ni ismga i e shu iy e qo'shimchasini yoki olmoshdan e keyin i qo'shimchasini qo'shib bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi misol uchun em ey an ay yoki jeyn I endi i e so'zini aynan nimalarda qo'llanishini ko'rib chiqamiz birinchisi bu nimadir buyurtma qilishingizda aynan i e so'zidan foydalansangiz bo'ladi misol uchun Jane i M dan lamzi jeyn ey nima qilyapsiz yoki biron narsa buyurtma qilmoqchimisiz ikkinchisi bu his tuyg'ularimizni ko'rsatishda ya'ni his tuyg'ularimizni ifodalashda ham aynan ey so'zidan foydalanamiz birinchisi M em ey ang ye u em an ey m ye u an bu yerda olmoshlarga ham ehtiyotkor bo'lishimiz kerak chunki o'tgan darslarimizda o'tgan darsga o'tgan uh, so'nggi darslarimizda ta'kidlab o'tgan edik aynan m hamda uh, ang qo'shimchalarini olmoshlarini uh, istisno tariqasida ko'rib ketgan joyimiz bo'lgan edi har doim uh, men seni yaxshi ko'raman degan so'zda iborada m hamda ang olmoshlari ishlatiladi bu boshqa olmoshlarga almashmaydi bu yerda azizam men seni yaxshi ko'raman degan ma'noda bu yurakchamizda ham aynan aziza men seni yaxshi ko'raman degan ma'noda ketyapti keyingisi bu chi iy chi i bu vyetnamda juda ham mashhur so'zlardan ya'ni ey xudoyim degan ma'noda keladi ho'p undan tashqari bu ingliz tilidagi o oh my god so'ziga to'g'ri keladi o'ylaymanki hamma tillarda o oh my god yoki ey xudoyim degan so'z mavjud bu shu jumladan vetnam tilida ham vetnam tilida bu chi iy degan ma'noni bildiradi va vetnamliklar bu so'zdan judayam ko'p foydalanishadi ya'ni birinchi foydalanadigani e, judayam o'zini quvnoqligini quvnoq his tuyg'ularini ifodalashda ham ular chi idan foydalanishadi ya'ni happy emotionlarini sizga bildirmoqchi bo'lganda ham aynan chi iy so'zidan foydalanishadi chi i chi ey ma'nosida undan tashqari ismga keyin boya aytib o'tganimizdek ismdan keyin i qo'shimchasini qo'shib hua ey chi ey ma'nosida ishlatsak bo'ladi ya'ni azizam hua opajon ma'nosida ishlatilinadi keyingisi bu qayg'uli his tuyg'ularingizni ham ifodalashda qo'llaniladi ya'ni set emotionlaringizni ifodalab bermoqchi bo'lsangiz set emotionlaringizni ko'rsatmoqchi bo'lsangiz ham ch i so'zidan foydalansak bo'ladi hamda hayratlanish ma'nosida ham aynan ch iy so'zi iborasi ishlatilinadi ch ey nahotki e xudo ma'nosida ishlatilinadi ho'p bundan tashqari biz g'azablanganimizda yoki nimadir yoki biron bir narsani ustidan shikoyat qilmoqchi bo'lganimizda ham aynan ch ni har qanaqa vaziyatda qo'llasak bo'ladi lekin bundan tashqari ch i, -i so'zidan tashqari judayam his tuyg'ularni bo'rttirib haddan oshiq tarzda ko'rsatishga alohida so'zlari mavjud alohida iborasi mavjud ya'ni bo'rttirilgan varianti bu ch did i, -i ya'ni ey xudoyim yo xudoyim degan ma'noni anglatadi ch bu yerda xudo did bo'lsa bu yer ya'ni buning ma'nosi nima xudo hamda yer mening nolalarimni eshitadi Uh, degan ma'noda keladi lekin uh, vetnamliklar o'ylashadiki xudo xudoga ular sig'inishadi ya'ni xudoni uh, bitta yagona deb hisoblashadi hamda odamlardan yerdan borayotgan hamma nolalarni eshitishga xudoni vaqti yo'q xudo judayam uh, band deb o'ylab qolishadida va ular uh, chay did ni o'rniga judayam undan balandroq bo'lgan undan bo'rttirilgan variantlarni ya'ni chen ini qo'llashadi ya'ni chen i qolgan variantlarga qaraganda xudoga tezroq yetib boradi xudo buni tezroq eshitadi degan ma'noda chen i, gə i iborasidan ular ko'proq foydalanishadi buni o'rniga ham me iy hamda ma iy so'zlaridan ham ular ko'proq foydalanishadi vietnamliklar bilamiz o'tgan dars o'tgan so'ngi darslarimizda ko'rib chiqqanimizdek me hamda ma janubiy hamda shimoliy shevadagi oya so'zlaridan kelib chiqqan yo oyijon voy oyijon degan ma'noda qo'llaniladi hayratlanish ma'nosida ham se emotionlaringizni happy emotionlaringizni ko'rsatishda ham bemalol me iy hamda ma iy so'zlaridan foydalansangiz bo'ladi ya'ni nimaga oyasz ular foydalanishgan chunki qolgan insonlarga qaraganda Uh, ona aynan xudoga yaqin inson deya qaralganligi uchun voy oyijon degan ma'noda ham me mei yoki ma iy ishlatilishi mumkin vetnamda ko'proq shu iboralar ishlatilinadi agar siz haqiqiy vetnamlardek talaffuz qilishni xohlasangiz yoki haqiqiy vetnamlardek gapirishni xohlasangiz albatta e o oh my god yoki yo xudoyim degan so'zlarni o'rniga vyetnamcha variantlarni ham qo'llab ko'rishingiz mumkin shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr tanbet